Qadrdonlar, ajoyib ajoyib mebellarimiz Xitoydan kirib keldi. Xullas, birinchi bo'lib kirib keldi desak ham bo'ladi. Endi kirib kelyapti O'zbekistonga. Xullas, Kattaqo'rg'on shahariga mana keldi, bir фура desak ham bo'ladi va yana kelyapti. Narxlari chindan ham zo'r narx, puli arziydi. Divanlarimiz 560, 370, 330, kreslolarimiz 900 dollargacha bor. 560 dollarlik divanimiz, mana shunisi 560 dollar, bemalol suraveradilar. Masalan, taklari мусор bo'lsa, mana bu divanimiz yengilgina, mana bemalol bitta qo'lga mana ko'tarib, bitta ko'rsatinglar, akajon, mana bitta qo'lga ko'tarib, aqqa baqqa surib, ayol kishilarimiz bemalol taklarini, changlarni tozalab olishlari ham mumkin. Biza hozir ochdik, qaranglar, 10 minut bo'lyapti. Divan yana qotyapti, qadrdonlar, mana bu ham qotdi. Hammasi mana.